So'nggi oilada O'zbekistonning turli xil viloyatlariga borib, mashina bozorlarini ko'rib chiqdik. Bugun esa navbat Toshkent viloyatiga yetib keldi. Aziz do'stlar, Avtoelonuz jamoasi Olmaliq shahrida. Avtoelonuz kanaliga xush kelibsiz. Ketdik, boyaqli, let's go. Yoqada o'zbek brilliant, ko'zi katta. Yoqada komfort, kvartira bo'lsa katta. Hashtag zo'r chunki planlamada katta. O'zing san TikToker bo'la chaqir muzikant. 2023-yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Onix avtomobil yangi, hech qancha masofa bosib o'tmagan, bozorda so'ralayotgan narxi $15,800. Avtomobil LT komplektatsiyasida uzatmalar qutisi mexanika, undan tashqari bu yerda lyuk ham yo'q, shuning uchun ham narxi 15,800. Olmaliq mashina bozorida birorta ham 3-chi pozitsiyadagi masofa bosib o'tmagan yangi Gentra'ni uchratmadik. Faqatgina bir dona 2-chi pozitsiya Gentra bor ekan, 2023-yil ABS ham mavjud. Bozordagi narxi $15,500. Avtomobilning yangiligini old panelli holatidan ham bilsangiz bo'ladi. Uzatmalar qutisi mexanika, bu yerda lyuk mavjud emas. Mana bu paketlari ham o'ziniki. Ya'ni avtomobil yangimi, paket taqilgan. Eskimi, paket yo'q. Paketli. Mercedes. Tata. Bozordagi yorqin egzemplyarlardan bittasi Mercedes 190 avtomobilimiz yorqin qizil rangda. 1986-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgan masofasi noaniq, lekin bozordagi narxi $4,000. Sizlarga bitta savol. Umringizda necha marta Mercedesni mexanika uzatmalar qutisida ko'rgansizlar? Men umrimda birinchi marta. Kapot ostida 2 litr hajmga ega bo'lgan dvigateli bor Mercedes 190 ning saloni o'rta holatda saqlangan. Ushbu avtomobil Olmaliq bozori uchun kamyob hisoblanadi, chunki inomarkalarning soni bu yerda juda ham kam ekan. Charm xoshinalar, 15-chi o'lchamdagi diskalar, sal qishuvroq bo'yalgan bo'lsa ham AMG yozuvini uchratamiz. Qaytgancha ushbu avtomobil Avtoelonuzda sotilmoqda. Qizil rangli Mercedes'ni ko'rdinglar. Mana bunisi qizil Jiguli, lekin eng qizig'i qizil rangli Damas. Xo'sh, Damasimiz 2000-yilda ishlab chiqarilgan, yurgan masofasi noaniq, bozorda so'ralayotgan narxi 50 million so'm. Salonni holati bo'lsa, sal ayanchliroq ekan, lekin rangiga izohlarda alohida baho berib qo'yinglar. Menimcha Olmaliqda Damasdan narxi ko'pchiligi qiziq bo'lsa kerak. Mana bu Damas bozorda ko'rgan yangi Damaslarimizdan bittasi. Qancha yurgan ekan? Assalomu alaykum. 1000 km degan. 1000 km masofa bosib o'tgan ekan. Nech pul so'rayapsiz? 10500 deyapti aka. $10,500 bo'lishi qancha? 1400 da bo'lishi. 10400 a? $10,400. Soat endi 12 bo'ldi. Bozori yarim ushi uyiga ketyapti. Olmaliq mashina bozoridagi narxlardan tashqari ozgina umumiy ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bozori maydoni kichkinagina, to'liq ochiq maydon. Sotuvchilar uchun quruq yerdan boshqa hech qanaqa qulayliklar yo'q. Burchaklarda qanaqadir temirlayotibdi. Undan tashqari avtomobillarning aksariyati o'zimizaniki. Damas, Nexia, Spark, Gentra va asosiysi yangi mashinalar juda ham kam. Inomarkalarni bo'lsa, qo'lda sanash mumkin. Bozorga kirishida bo'lsa, piyodalar uchun maxsus ortopedik yo'l qilib qo'yilgan. Bilmayman, bu asfalt yoki beton uchun qilinganmi, lekin tekin sanatoriy va massaj. Ay. 3-chi pozitsiyadagi Gentra'larni narxi bo'lsa o'ziga qarab. Mana masalan, bunisi 2021-yilda ishlab chiqarilgan, 40000 km masofa bosib o'tgan. Bozordagi narxi $15,800. O'zi Olmaliq mashina bozorida inomarkalar va yangi sotilayotgan avtomobillarning soni juda ham kam ekan. Bunga asosiy sabab aksariyat odamlar Olmaliq mashina bozoriga emas, Sergeliga borishadi va undan tashqari talab va taklif degan narsa ham bor. Nimaga aynan Sergeli mashina bozori deysizmi? Chunki Sergeli mashina bozorida katta maydon, katta assortiment va katta ishlar bo'ladi. Yoqadi komfort, kvartira bo'lsa katta, menga yoqmadi o'tirish. Avtobus bekatda. O'zing san TikToker chaqir, mening musiqam deb. Ijtimoiy tarmoqlarda rasmi tarqab ketgan yangi rangdagi Gentra va Cobalt'lar birin-ketin Sergeli bozoriga chiqib boshlabdi. Mana ulardan bittasi. Ushbu rangning nomi Zef deb ataladi. Nima deb o'ylaysizlar? Bu rang Gentra'ga yarashibdimi yoki yo'qmi? Izohlarda yozib qoldiringlar. Oxirgi marta Honda Raider obzorini olganimizdan keyin ko'pchilik menga bozorda Gentra'larning narxi tushib ketdi. Ya'ni sotuvchi ko'p, xaridor esa juda ham kamligini ta'kidlashgandi. Haqiqatan ham bozorga kelib 16200 ga hech qancha masofa yurmagan, yaqinda salondan chiqqan Gentra'ni ham topdik.
qaytgancha Honda Crider obzorini ko'rmagan bo'lsangiz, tepadagi havola orqali ko'rishingiz mumkin. Ko'pchilik yangi Arlandoni obzorini so'ragan edi. Mana u 2023-yilda ishlab chiqarilgan agressiv tashqi ko'rinish, LED kunduzgi yoritish chiroqlari, biz yaxshi ko'rgan Redline paketda kapot ostida 1.3 litr hajmdagi turbo dvigatel va 160 ot kuchi o'rnatilgan. Ana endi salonni ko'rib chiqamiz. Salon kengina, qulaygina, lekin 10X XL variantiga o'xshaydi. Markaziy multimedia displeyi, uskunalar paneli, rul hammasi bir xil. Faqatgina 10X dan farqi panorama look. Yangi Arlandoda faqatgina haydovchini o'rindig'ini holatini sozlash elektr privodda. U ham bo'lsa faqatgina oldiga va orqaga. Suyanchiqlarni sozlash bo'lsa mexanik tizimda. Haydagancha avtomobil 7 o'rindiqli, o'rta qatorda joy yetarlicha. Menimcha orqa qatorga faqatgina bolalarni ortish mumkin, chunki tashqi ko'rinishidan joy juda ham kichkina. Avtomobilga Michelin rezina, 17-inch o'lchamdagi diskalar, diskli tormozlar, mana bu yerda esa Redline belgisini qizil chiziqchasi. Barcha qulayliklari va dizayni uchun bozorda 28 ming dollar narx belgilangan. Agarda qaysidir sabablarga ko'ra yakshanba kuni mashina bozoriga kela olmagan bo'lsangiz, xavotir olishga o'rin yo'q. Chunki Avtoelonus bepul ilovasida butun O'zbekiston bo'ylab 100 mingdan ortiq avtomobillarni sotuvi haqidagi e'lonlarni 24/7 topishingiz mumkin. Avtoelonus avtomobillarni sotish va sotib olish uchun eng qulay ilova. Bepul yuklab oling va foydalaning. Avtomobillarda haqiqiy stilni yaxshi ko'radiganlar uchun Nexia 3. Baxshilashgan sari hatto ham tashqari portlatmas sala ko'taraman temir hamda pochkalanmas. 10X M Competition. Full Transit. Bozordagi elektromobillarning qatoridan yangilangan BYD Song Plus Champion Edition ham joy olgan. O'zgarishlar nafaqat tashqi ko'rinishda, balki kapotining ostida ham. Kapot ostida hozirda 217 ot kuchini bera oladigan elektr dvigatel o'rnatilgan. To'liq quvvatda esa 605 km masofani bosib o'ta oladi. Salondagi o'zgarishlardan markazdagi bahaybat multimedia displeyini belgilab o'tishimiz mumkin. Aslini olganda ushbu yangilangan Song Plusning asosi, ya'ni tashqi ko'rinishi BYD Seal elektromobilidan olingan. Buni salondagi selektor, ya'ni kichraytirilgan selektor yana bir marta ta'kidlaydi. Bugungi bozorimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib turganingizdek, bozorimizda katta bo'lmasa ham narxlarda ozgina o'zgarishlar bor. Aziz do'stlar, video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Yangi mashinalarning rangi, narxi va umuman bozori holati bo'yicha izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Avtoelon kanalida sizni ko'rganimizdan xursand bo'ldik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, xayr.